Mana eshityapmiz, O'zbekistonga saylovlarni kuzatish uchun yuzlab mutaxassislar borishi kutilmoqda. Ular bilan ishlash tartibi qanday bo'ladi? Ular masalan qanchalik erkin tarzda kuzata oladi? Sharoit qanday bo'ladi bu borada? Endi O'zbekistonda saylovlar ochiq va oshkora o'tkaziladi. Biz O'zbekiston qonunchiligi ayrim xorijiy davlatlar qonunchiligidan farqli ravishda milliy saylovlarda xorijiy va xalqaro kuzatuvchilar qatnash mumkinligi imkoniyatini yaratadi. Bu ham o'sha saylovlarimizni ochiqligi, oshkoraligini belgilovchi muhim bir tamoyil hisoblanadi va mana biz saylov kampaniyasini e'lon qilgandan keyin Markaziy saylov komissiyasi o'sha Yevropa xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining parlamentlararo assambleyasiga va demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosiga, mustaqil davlatlar hamdo'stligining parlamentlararo assambleyasi va ijroiya qo'mitasiga, Islom hamkorlik tashkilotiga, Butunjahon saylov organlari assotsiatsiyasiga va Shanxay hamkorlik tashkilotlariga o'zini kuzatuv missiyalarini yuborish to'g'risida takliflamalarini yubordi. Undan tashqari biz o'zimizni hamkasblarimiz 25 ta xorijiy davlatdagi saylov organlariga ham saylovda kuzatuvchi yuborish taklifi bilan chiqdik. Albatta, ulardan javobini kutyapmiz. Undan tashqari Tashqi ishlar vazirligi tomonidan ham o'sha xorijiy davlatlarga kuzatuvchi sifatida qatnash to'g'risida taklifnoma yuborish ham kutilmoqda. Va har qanday kuzatuvchi bizni har qanday xorijiy davlat fuqarosi bizni saylovlarda kuzatuvchi bo'lib ishtirok etishi mumkin. Buning uchun o'sha Tashqi ishlar vazirligiga murojaat qilish kerak va 15 kun oldin tegishli hujjatlar bilan murojaat qilgandan keyin u Markaziy saylov komissiyasi tomonidan akkreditatsiyadan o'tkaziladi va akkreditatsiya o'tgandan keyin bemalol o'zini vazifalarini bajarishga kirishishi mumkin va albatta barcha darajadagi saylov organlari xalqaro kuzatuvchilar, nafaqat xalqaro kuzatuvchilar, milliy kuzatuvchilarni ham o'z vazifasini bajarish uchun to'laqonli va hech qanaqa to'sqinliksiz imkoniyat yaratadi. Umuman olganda joriy saylovlarda 600 dan ortiq kuzatuvchilarning kelishi kutilmoqda. Turli davlat va tashkilotlardan, xususan mana Yevropa xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti, demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosining qarori ham qabul qilindi. O'zbekistonga birinchi marta parlament saylovlarida to'laqonli missiyasini yuborish to'g'risida qaror qabul qilingan va 300 nafarga yaqin kuzatuvchilar aynan mana shu missiya tarkibida bo'ladi. Bu o'sha 30 nafarga yaqin uzoq muddatli kuzatuvchilar va 250 nafarga yaqin aynan saylov kuni 1-2 kun oldin kelib saylovni kuzatib ketadigan qisqa muddatli kuzatuvchilar tashrif buyurishi kutilmoqda.